Donasi 300 ming so'mdan ekan bular. O'yini bor bular, ha? To'rttasi 300 ming? Ya o'zon purchak qilibsiz. To'rttasi 300 ming so'm ekan. 87 306 22 77. U yerda mana shunaqa ozonlar serob aka telefon qilaverasizlar jigarlar. Bu bir jupmi Ustopotcha? Bir jupmi? Nar, nar ikkalasi ham. Ikkalasi ham narmi? Ularning o'yini bormi? O'yini man sotishga bor. Mana u tutuq o. Tutuqmi mana? Sariq ko'z aka na? Qaysinisi qanchadan? Mana 150 ming debdi, mana uni ham 200 ming debdi. 150 ming va 200 ming. U yerda zo'rlari bormi? Zo'rlari bor. Telefon nomeri necha? Nomer 93li. 772 07 77. 93li 772 07 72. 7 77. Yettimi? Oxirisi yetti ekan. Bozoringizni bersin. Narakanmi odam? Cho'tki ekan ha. Oy dod. Necha pul dedilar? 500 ming deyishdi opa. 500 ming. So'radingizmi? 150 ming so'radi. 150 ming berib qo'yibdilar. Jo'na ham tikka ekan. Yo'q, bo'lmasa yaxshi narsa olasiz, pulingiz ozgina past. Narmi ikkitasi ya? Ikkitasiga 300 ming berdilar. Jupun nechi pul deyapsiz o'zi? Mana shu bir juppa. Ikkitasi ham nar. Nechi pul? Nar. 100 mingdan aytdim. Ikkitasi 500 mingdan ekan. Ha, dehqonchilik bo'lib ketdi. Yaxshi pul berdilar, beraylik. Omaradan chiqib qo'yib, Narmi odam bu aka? Nechi pul deyapsizlar? 500 ming. 500 ming. o'shanda E, gap yo'q. So'rashdimi? Mana shu oka qiziqib turibdilar, olmoqchi. So'radingizmi, hoji aka? Endi ko'rib turibmiz. E, gap yo'q. Bo'lib, qo'ra ko'z chiqqan.